Mana Iqboljon savdoni qilyapti. Mo nechi pul? Do'ppilar. Mana do'ppilar. Bular bizni pulimizga 30 mingdan. Ha, Kelinglar, tanlab olishing. Tanlab olishgami? Mo Arslonbob. Arslonbobdami? Oo. Adresimiz Arslonbobda, Chiqorishda, Pita nimadan o'tib, стоянка dan o'tib. Kichkina sharsharaga o'tib ketishda. Mashalloh. Mo Tasbihlar bor mana qani tasbihlar? Arqa tomonlaringda. Bularni ham ko'rishlaring mumkin. Mana 100 taligi bor. 33 taliklari bor. Misvaklar bor ekan. Qalampir mo'yinchoqlar bor ekan. Mana ko'raverasizlar, hammasini kelishtirib beramiz. Aytinglar, qizlar, sizlar ham. Shunaqa. Uyatmanglar deb. O'yinchoqlaringiz nechi puldan, aka? O'yinchoqlarni ham tanlab olaverasiz, kelishamiz. Har xil o'yinchoqlar bor ekan, a? Qurtoblarni mo kattasini 50 mingga nechta oldingiz? 7 tadan oldik. Un qo'shilmagan ekan. Yelpig'ichlar ham bor. Yelpig'ichlar bor mana, yelpig'ichlar. To'plar bor futbol o'ynaydiganlarga. Assortiment katta. Kelaverasizlar. Mo'minjon pulni ho'ppa qilib cho'ntakka to'ldirib kelaverasiz. Chekishlar bor mana Ha, chekishlar ham bor ekan. Kelinga. Mana Chapkillar. Chapkillarimiz bor, Arslon. Cho'michlar bor ekan, Arslonbob deb yozilgan. 25 ham bor. Hijolat bo'lmay kelaverasizlar. Kelishtirib beramiz.